Mijozlar bugun mana Surxondaryo viloyati Uzun tumanidan mijozimiz kelib bizdan mototsikl xarid qildilar. Bu o'zimizdan chiqadigan Tronbankdagi 17 foizli gadavoy boshlang'ich 10 foiz to'lovi bilan olinadigan kreditdan dokument qildilar. Bu mototsiklimiz mana 300 milyon 850 ming so'mga chiqargan edi. Hozir 5 milyon aksiya, ya'ni skidkadan so'ng 25 milyon 850 ming so'm mijozimiz xarid qilyaptilar. Bundan tashqari Lochin mototsikl zavodi tomonidan 1 litr masla, azmol maslasi, qo'lqop, kaska, zapas balon ключlar qo'shib berilyapti. Mana maslani aytsak, masladan ishlatsangizlar mototsiklning umri uzoq bo'ladi. Juda 4 takli masla bo'lib, bu o'zini motorga mos masla bu. Buni olib ishlatsangizlar uzoq ishlab beradi sizga dvigatel. Assalomu alaykum avvalambor obunachilar, kengizlar mana oldik 3-marta olishimiz biz. Zo'r ekan. Xudo xolasa oilani ro'zg'or tebratadigan motosikl. Ishlaysizlar. Bankda umuman muammo bo'lgan edi. 10% to'lov qildik. 1 soatda ishimiz bitdi. Hammasi zo'r. Kengizlar, qadrli muxlislar, obunachilar,